Yol harakati qoidalarining 7-bobi 31-bandiga ko'ra svetoforning qizil ishorasi, shuningdek miltillovchi qizil ishorasi harakatlanishni taqiqlaydi. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 128.4 moddasiga binoan svetoforning taqiqlovchi signalida, ya'ni qizil chiroqda yoki yo'l harakatini tartibga soluvchining taqiqlovchi ishorasida yo'lning qatnov qismidagi yo'l chiziqlari yoki yo'l belgilari bilan belgilangan to'xtash chizig'ini bosib kirish bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi baravarida jarima solishga sabab bo'ladi. Transport vositalari haydovchilarining svetoforning taqiqlovchi signaliga yoki yo'l harakatini tartibga soluvchining taqiqlovchi ishorasiga bo'ysunmasdan o'tishi bazaviy hisoblash miqdorining 2/2 miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Ushbu huquqbuzarlik ma'muriy jazo chorasi qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror sodir etilsa, bazaviy hisoblash miqdorining 5/5 miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Ushbu moddaning 2-qismida nazarda tutilgan o'sha huquqbuzarlik ma'muriy jazo chorasi 2 marta qo'llanilgandan so'ng 1 yil davomida takror sodir etilsa, transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil muddatga mahrum etishga sabab bo'ladi. Hurmatli haydovchilar va fuqarolar, yo'l harakati qoidalariga amal qiling. O'zingiz va o'zgalar sog'lig'iga bee'tibor bo'lmang.